Assalomu alaykum, katta kichik texnika haydagan aka ukalarimizga. Stroy texnikamizda chegirmalar boshlandi. Hyundai'miz 60 talik 2025 yil 10-oy, yanvar, motor apparat, 3 litr расход, radiatorlari katta ishlangan, охлаждение lari juda ham yaxshi, распространители yon qismida, kompyuter miya qismi ham yon qismida, oldi orqa мост lari американский, og'irligi 5 tonna 650, стрела miz 5 metr, komplektatsiyada qaychi, гидромолот, adapter, траншейный планировочный ковш larimiz bor, ключ larimiz judayam to'liq набор da. Salon qismiga keladigan bo'lsa, hamma наворот lari bor: magnitofon, konditsioner, ishlayotgan jarayonida оборот larni o'zi past baland qiladi avtomatически, tormozlar o'zi воздушный emas, гидравлический. Garantiyamiz 1 yil, 2000 моточас gacha. Yangi yildan keyin Dosan, Hyundailarimiz kirib kelyapti. Kanalimizga a'zo bo'lsanglar, chegirmalarimizni katta qilib beramiz. Hammanglarga omad, sihat, salomatlik tilab qolamiz.